Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, bormisiz, omonmisiz? Yana bir munavvar tong barchamizga muborak va xayrli bo'lsin. Assalomu alaykum bizning qadrli bo'lgan teletomoshabinlarimiz, tong barchamizga muborak va xayrli bo'lsin. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Boshlangan yangi hafta omadli, barakatli bo'lsin. Demak, 30-sentyabr, kuzning 30-chi kuni, xudo xohlasa, ertaga yurtimizda katta bayram, katta tantana, aynan ustoz va murabbiylar kuni yaqinlashib kelyapti. O'ylaymizki, mana shunday bayramona kayfiyat har bir xonadongacha kirib borgan, ayniqsa ustoz va murabbiy o'qituvchilarimizning xonadonlarida bayram bugundan boshlangan. Shunday ekan, bayramingiz muborak bo'lsin. Bir kun oldin bo'lsa-da tabriklashga tayyormiz. Bugun esa bayramona dastur, ko'tarinki kayfiyat, jonli tasvir, jonli muloqot, jonli qo'shiqlar bilan sizga yaxshi kayfiyat ulashishga biz tayyor turibmiz. Demak, dasturimizni boshladik. Azizlar, bugun bayramona dasturga hozirlik ko'rilgan Toshkent davlat sharqshunoslik universitetining malakali pedagoglaridan biri, PhD, xalqaro mukofotlar sohibasi Nilufar Xo'jayeva bilan suhbatlashamiz. Hamda Yunus Rajabiy nomidagi Milliy maqom instituti o'qituvchisi Abbosbek G'afforov hamda ularning shogirdlari Elbekjon G'afforovdan chiroyli taronalarni tinglaymiz azizlar. Va yana bir narsani eslatib o'tmoqchiman, Oybek aka, bugun o'z tavallud ayyomini nishonlayotgan azizlarimiz ham bor. Shunday ekan, ularni agar tabriklamoqchi bo'lsangiz, albatta ekraningizda ko'rinib turgan Telegram manzillariga tabriklaringizni, dil izhorlaringizni yuborsangiz, biz bajonidil ularni o'qib eshittiramiz va sizlar uchun ajoyib tuhfamiz bo'ladi. Albatta, bugun o'z tug'ilgan kunlarini yoki hayotlarida qandaydir unutilmas kun bo'lib joy olgan bo'lsa, mana shu kun, demak, u bilan tabriklashingiz mumkin. Biz esa dastur davomida albatta siz yuborgan tabriklarni o'z egalariga go'zal tabriklar qanotida yetkazishga tayyormiz va studiyamizga ilk mehmonlarimizni taklif etishga tayyorman. Demak, Abbosjon G'afforov hamda Elbekjon G'afforovlar bugun studiyamizda mehmon bo'lishadi. Yuqorida aytib o'tganimizda Yunus Rajabiy nomidagi Milliy musiqa san'ati instituti ustozlari hamda shogirdlari studiyamizga tashrif buyurishgan. Marhamat, kelinglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Salomatsiz. Salomatsiz. Yaxshimisiz? Charchamasdan, kayfiyatlar yaxshimi? Bayramlar muborak bo'lsin. Rahmat, sog' salomat bo'linglar. Yurtdoshlarimiz bilan salomlashib olishinglar. Avvalambor, assalomu alaykum aziz yurtdoshlarimiz, barchaga xayrli tong, hammamiz xonadonimizga yaxshi kunlar bo'lsin. Ey, rahmat. Elbekjon, aziz yurtdoshlar, hammaga tong xayrli bo'lsin. Tong xayrli bo'lsin. Ham ustozning salobati, ham jonli efirning yuki, ham ozroq hayajon, bu kerak. Lekin men so'ragan bo'lardim, bugun hamma hayajonlarni olib qo'yib, bemalol xuddi qarindoshlarnikida suhbat bo'layotgandek suhbat qilib berasiz. Va endi bejizga taklif etmadik, bir go'zal tarona bo'lsa, biz maza qilib tinglab, ana undan keyin suhbatga kirishga bir ko'prik vazifasini o'tardik. Kim aytadi, ustozmi yo shogirdlarimi? Hozir Muhammadjon Mirziyev musiqasi bilan Suratning ashillasini ijro qilib beraman. Ha, demak, ustozdan tarona tinglaymiz, biz esa marhamat o'tirib bemalol tinglashimiz mumkin. Demak, sizga rahmat, sog' bo'ling. Marhamat, sahna. Rahmat, rahmat. Tarsana suratiyang
Sevimli, qadrli mehmonimizsiz. Birinchi marta kelmayapsiz va sizni ijrolaringizni tinglaganimizdan so'ng kayfiyatimiz juda ham ko'tarilib ketadi. Endi Abbosbek aka, siz bilan suhbatga kirishimiz uchun biz ham tayyorgarlik ko'rganmiz. Unga qadar ruxsatingiz bilan ob-havo ma'lumotlari bilan tanishib olsak. Marhamat azizlar, bugun yurtimiz bo'ylab qanday ob-havo bo'ladi birgalikda tanishamiz. Qoraqalpog'iston Respublikasi hamda Xorazm viloyatida bugun havo harorati 20-25 daraja issiq bo'ladi, yog'ingarchilik kuzatilmaydi. Bulutlar oralab quyosh xushnud etadi bizni. Demak, Buxoro va Navoiy viloyatlarida bugun 30 sentyabr kuni havo harorati 22-27 daraja issiq bo'ladi, yomg'ir yog'ish ehtimoli ham mavjud. Jizzax, Samarqand, Sirdaryo, Toshkent viloyatlarida ham yomg'ir yog'adi. Havo harorati esa 20-25 daraja issiq bo'ladi. Aziz vohaliklar, soyabon, yomg'irpo'sh olishni unutmang. Demak, Surxondaryo va Qashqadaryo viloyatlarida bugun 30 sentyabr kuni havo harorati 20-25 daraja issiq bo'ladi. U yerda ham yomg'ir yog'ishi mumkin ekan. Farg'ona, Andijon, Namangan viloyatlarida ham havo harorati 20-25 daraja, yomg'ir yog'ish ehtimoli mana bu yerda ham bor. Vodiyliklarga ham demak yomg'ir 30 sentyabrda hamrohlik qiladi. Va poytaxtimiz Toshkent shahrida bugun 30 sentyabr kuni havo harorati 20-22 daraja iliq bo'ladi va yomg'ir yog'ish ehtimoli ham mavjud ekan azizlar. Shunday ekan, erta tongdan soyabonlarni olishni unutmang. Toshkent bugun yomg'ir yog'ar. Xullas, bugun Toshkentda yomg'ir azizlar. Xo'sh, endi suhbatimizga qaytsak. Mana Abbosjon aka G'afforov, Elbekjon G'afforov. Aka-ukami bular degan savol nafaqat menda, balki yurtdoshlarimizda ham tug'ildi. Yo'q, faqat familiyamiz bir xil desangiz ham mayli. Biz amakivachchamiz. Ha, amakim do'g'illari. Yashang. Endi ustoz shogird deyilgandan keyin men har turli xayollarga bordim-da, o'g'illarimikan? Yo, o'g'illari bo'lsa,
yo ota o'g'il deb e'lon qilardik dedim. Yo aka-uka bo'lsalar aka-uka derdik. Nega ularni ustoz shogird deyapmiz? Balki yoki familiyalar tasodifan bir xil bo'lgandir degan fikr uyg'ondi menda. Lekin qarasamki, mana amaki bachchalar. Qoyil. Endi amakiga qiziqib siz ham sekin ha, amaki meni shunday san'at sohasiga yetaklaysiz degansiz ha? Shunday. Yaxshi. Nechi yil bo'ldi faoliyat yuritayotganingizda Yunus Rajabiy nomidagi Milliy musiqa san'ati institutida? Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa maqom san'ati institutida 4 yil bo'lyapti. Ustozlarimizga havas qilib, o'sha magistratura bosqichini tamomlab, bu yerga o'sha ish faoliyatimni boshlaganimga 4 yil bo'lyapti. O'sha ustozlardan qolgan ustoz shogird ananasini o'sha o'zimizga bilgan shashmaqom, xalq bastakor ashulalaridan talabalarimizga o'rgatib kelmoqdaman. Qo'ldan kelgancha. Endi ustozlarim haqida gapiraman desam, ustozlarim boshligimdan eng birinchi ustozim dadam. Keyin 27-chi Farg'ona viloyati 27-chi umumta'lim maktabida ustozimiz Dilmurodjon Mavlonov. Qo'qon tasviriy va san'at amaliy san'at kollejidagi ustozimiz Inomjon Yusupov, Sherzodjon Tursunov ustozlarimiz va bu yerda konservatoriyadagi ustozlarimiz Shavkatjon Matyoqubov, Muhabbat Solihova ustozlarimiz o'sha ustozlardan saboq olib, ulardan o'rgangan qo'shiqlarimizni, ustoz shogird ananasini davom ettirib kelmoqdaman. Baraka toping. Biz ana shu ananaga sodiq qolganingizni har gal kelganingizda guvohi bo'lamiz. O'zingizning sahnadagi madaniyatingiz, tarbiyangiz bilan o'ylaymanki, barcha yosh ijodkorlarga doimo o'rnak bo'lib kelyapsiz. Sizga ham savolim bor. Mana shunday insonni qo'llab ta'lim olyapsiz. Qanchalik mashaqqatli, o'zingiz qiziqib keldingizmi bu sohaga? Albatta, akam o'zlariga havas qilib shu sohaga kirib kelganman. Hozirda Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa san'ati institutida 2-chi kurs talabasiman. Abbosjon Afarovning qo'llarida tahsil olyapmiz. Ya, ana o'zlarida. Yaxshi. Do'ppi qani sizda? Yo'q, nega kiyish kerak edi. Ustozga endi oxirigacha odatda yurishlari va qo'l harakatlari sahnada o'zidan tutishga shogirdlar harakat qiladi-ku. Bu kishida ham sezilardimi? Qani endi hozir qo'shiq aytishlarda ko'ramiz-da, biroq seziladimi, yo'qmi? Bugun bir sizdan ham tarona tinglasak, Abbos aka ruxsat berasizmi? Albatta, xohlasa. Unga qadar esa ruxsatingiz bilan bizda bir lavha bor. Uni e'lon qilsam, ko'rsak va keyin ijroga o'tsak. Demak, azizlar, O'zbekiston Davlat Jahon tillari universitetida xorijiy tillar bo'yicha olimpiadalar o'tkazildi. Hozirgi lavhamiz aynan mana shu haqida. Lavhani tomosha qilamiz. Unga qadar esa Elbekjon, marhamat, siz sahnaga chiqib tayyorgarlik ko'rishingiz mumkin. Marhamat, bizda lavha. 2 kun davomida mamlakatimizda tahsil olayotgan talaba yoshlarning xorijiy tillar bo'yicha bilimlari, qobiliyatlarini namoyon etish, iste'dodlarini ro'yobga chiqarish, iqtidorli yoshlarni qo'llab-quvvatlash va munosib taqdirlash maqsadida O'zbekiston Davlat Jahon tillari universitetida Respublika fan olimpiadasining yakuniy bosqichlari o'tkazildi. Olimpiadaning dastlabki kunini Oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vaziri Qo'ng'irotboy Sharipov ochib berib, yigit-qizlarni bilim olishdan, yangi tillarni o'rganishdan charchamaslikka chaqirdi. Bellashuv va hayajonlarga boy bo'lgan 2 kunda barcha ishtirokchilarga omad tiladi. Universitetda tashkil etilgan jarayonlar, shuningdek, kulolchilik markazi va yangi media markaz bilan tanishdi. Ishtirokchilar 4 ta shart yuzasidan bellashib, ingliz, nemis, yapon, fransuz, italyan, ispan, koreys, xitoy va arab tillariga oid bilimlarini sinovdan o'tkazdilar. Bu fan olimpiadasi 9 ta til bo'yicha 31 ta oliy ta'lim muassasasidan 93 nafar bugun eng iqtidorli, o'zlarini tili, bilimi va o'zini o'rgangan sohasi bo'yicha eng yetuk mutaxassislar qatnashyapti. Bunday respublika olimpiadalarini albatta dunyo bo'ylab o'tkazilishida bizning yoshlarimiz o'zlarini ko'rsatadi va o'zlarini sohasi bo'yicha yetuk mutaxassis bo'lib, raqobatbardosh kadr bo'lib, o'zlarini sohasi bo'yicha albatta o'zlarini iqtidorlarini ko'rsata oladi degan umiddamiz. Hammasiga omad tiladik, zafar tiladik. Kelajakda
qo'shimcha tillar bo'yicha nafaqat 9 ta til balki 15 ta til bo'yicha bunday olimpiadalarni tashkil etish, o'tkazilish va yosh iqtidorlarni ko'rsatish bizga juda katta mas'uliyat belgilaganligini ko'rishimiz mumkin va yoshlarga bunday olimpiadalarga omad tilaymiz. 2 kundan buyon O'zbekiston Davlat Jahon tillari universitetida oliy ta'lim muassasalari talabalari o'rtasidagi fan olimpiadasining respublika bosqichi bo'lib o'tmoqda. Ishtirokchilar 4 ta shart yuzasidan bellashishyapti. Bugun suhbat jarayonlarining guvohi bo'lib turibmiz. Keling, talabalarning his-hayajonlari bilan birgalikda o'rtoqlashamiz. Qaysi tildan imtihon topshirdingiz? Italyan tilidan. Savollar qoniqtirdi. Shu Italiya haqida umumiy ma'lumot, Italiyani geografiyasi, adabiyoti, iqtisodi, shunga o'xshagan savollar. Boshqa universitetdagilar bilan tanishdim, networking bo'ldi. Zo'r. Shu olimpiadada qatnashib, yana ko'proq o'zim ustimda ishlashim kerak ekan. O'zimni kamchiliklarimni bilib oldim, writingdan yoki speakingdan. Imtihon savollari ko'pincha faqat ingliz tili haqida bilimlar emas, mamlakatshunoslik, adabiyotshunoslik, tarix kabi mavzularda bo'ldi. Va o'sha 3-chi kursda mamlakatshunoslik, 2-chi kursda adabiyotshunoslik o'qiganim ozgina yordam berdi desam ham bo'ladi. Olimpiadaning yakuniy natijalari e'lon qilingach, universitetning faollar zalida taqdirlash marosimi tashkil etildi. Har bir til bo'yicha eng yuqori ballni qo'lga kiritgan 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rin sohiblari noutbuk, televizor va planshet bilan taqdirlandi. Bugun 1-chi o'rinni oldim. Ingliz tili fan bo'yicha Jahon tillari universitetida. O'zim Andijon davlat chet tillar institutidan keldim. Ichki olimpiadamizda ham juda qiyin bo'ldi. Yo'ldan ham 1-chi o'rinni oldim. Ekanimizni chiroyli kutib oldi. Bu mas'uliyatni sezib, universitetga qanday qaytib boramiz, hozir endi yaxshi qatnashmasak deb niyatimiz bo'lmasa, top 3 taga kirishdi. Uxlamadik, to'g'risini aytsam, qolganlar bilmayman, lekin men kuniga 2 soat uxladim, men cho'plagan bo'lsam, tayyorgarlik ko'rdim. Chunki juda qiyin bo'ldi. Birinchi shartda o'zi testda men juda past ball oldim deb o'yladim, lekin qarasam keyin o'zi test juda qiyin bo'ldi. Hamma shunga past ball oldi, lekin shunga qaramay keyingi etaplarda yetkizib 1-chi o'rinda oldim. Fan olimpiadasiga hakamlik qilgan professor o'qituvchilar, faxrli o'rinlarni qo'lga kiritgan ishtirokchilarning ustozlari ham e'tibordan chetda qolgani yo'q. Shuningdek, har bir qatnashchiga universitet tomonidan alohida esdalik sovg'alari taqdim etildi. Sindim o'zga kimni berman, yaxshi jonim o'zing. Sindim o'zga kimni berman, yaxshi jonim o'zing. Ko'zlaring yomg'ir go'yo, jismaron jonim o'zing. Ko'zlaring Shonim muzing Dolim baxtim sharafi yoray Shavkatim shonim muzing Habibi chekmagayman to abad zulmat
qashang. Barakalla, baraka, marhamat. O'sha o'tirib olishingiz mumkin. Ustoz, 5 qo'ysa bo'ladi-a? Albatta. 4 pilismi? Ya, 5. 5 pilis. Ay, yasha, sog' bo'ling. Azizlar, yuqorida aytib o'tganimizdek, bugun 30-sentabr, haftaning esa dushanba kuni. Demak, tarixda ushbu kun qanday sana bilan muhrlangan birgalikda ko'rib olamiz. Bunga esa taqvim sahifasi bizga yaqindan yordam beradi. Marhamat. Har yili 30-sentabr kuni ko'plab mamlakatlarda tarjimon va tarjimonlarning kasb bayrami xalqaro tarjimon kuni nishonlanadi. Sana 2017-yilda Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh assambleyasining yig'ilishida bir ovozdan qabul qilingan. 30-sentabrda Parijda birinchi xalqaro havo sharlari uchuvchilari musobaqasi boshlangan. 1906-yil aynan bugungi sanada Parijda amerikalik gazeta magnati James Gordon Bennett tomonidan tashkil etilgan kubok musobaqasi bo'lib o'tgan. Unda 16 ta shar ishtirok etib, kubokning birinchi g'olibi amerikalik Frank Lam bo'lgan. 30-sentabr qulay trikotaj adyoli kuni. Sana Creolasium ijodiy jurnali muharrirlar tomonidan 2022-yilda tashkil etilgan. Uni tanlash tasodifiy emas, sababi kuzgi tengkunlikdan keyin kunlar asta-sekin qisqaradi, tashqari sovuqroq bo'ladi. O'zingizni shinam trikotaj adyolga o'rash vaqti keldi, deydi tashkilotchilar. Diktor. O'zbekiston xalq artisti Mirzohid Rahimov 1946-yil 30-sentabrda Toshkentda tug'ilgan. 1964-yildan O'zbekiston teleradio kompaniyasida rejissyor yordamchisi, rejissyor assistenti. 1967-yildan diktorlik faoliyatini boshlagan. Aktrisa Monika Bellucci 1964-yil 30-sentabrda Italiyada tug'ilgan, oilada yagona farzand. U faoliyatini avval modellikdan boshlaydi. 1990-yilda Italiya kinosida birinchi marta epizodik rollarda va keyin Suiiste'mol hamda O'jar to'y filmlarida bosh rollarni ijro etadi. 1992-yildagi Drakula filmidagi rol Monika Bellucci'ning jahon kinosiga chiptasi bo'ladi va u Yevropa, AQShdagi ko'plab kinostudiyalarga filmlarga taklif etiladi. Demak, azizlar, eslatib o'taman, sizlar to'g'ridan-to'g'ri jonli efirda Assalom O'zbekiston to'yini ko'rsatib tomosha qilyapsiz. O'ylaymizki, ko'rsatuvimiz sizlarga manzur bo'lyapti va bizning studiyamizdagi navbatdagi mehmonni qarshi olsak. Demak, mehmonimiz bugun o'z faoliyatlarini pedagogika sohasida olib borayotgan va bu yo'lda ilmiy izlanishlar qilib, filologiya fanlari bo'yicha falsafa doktori ilmiy darajasini qo'lga kiritgan va bugungi kunda o'z faoliyatlarini, Aloxon, siz bugungi kunda o'z faoliyatlarini Toshkent Davlat Sharqshunoslik universitetida Janubiy Osiyo tillari va adabiyot oliy maktabi boshlig'i sifatida ham olib borayotgan Nilufar Xo'jayeva bo'ladilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Ko'rinishingiz ham chiroyli. Va sizni avvalambor kirib kelayotgan 1-oktyabr ustoz va murabbiylar kuni bilan qolaversa, bugun 30-sentabr tushunishim bo'yicha xalqaro tarjimonlar kuni bayrami ham nishonlanayotgan ekan, shunday ekan muborakbod etamiz. Rahmat. Yurtdoshlarimizdan salomlashib olishingiz mumkin. Mana shu kamera sizga ishlaydi. Marhamat. Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, teletomoshabinlar. Hammangizni xalqaro tarjimonlar kuni va ertangi ustoz va murabbiylar kuni bilan muborakbod etaman. Sizni ham muborakbod etamiz. Mana qarang, filologiya fanlari bo'yicha falsafa doktori dedik. Bu ilmiy darajani qachon qo'lga kiritdingiz? Qachon himoyalar bo'ldi? Menimcha, bu jarayonlar insonni umr bo'yi esdan chiqmaydigan qilgan ilmini mahsuli sifatida bir umr ko'zini oldida gavdalanadi. Albatta. Sharqshunoslik ilmiga 2000-yil kirib kelgan bo'lsam, 24 yil. Hozirgi himoyam 2019-yil oktyabr oyida bo'lgan. Va filologiya fanlari bo'yicha falsafa doktori nimasiga diplomini qo'lga yangi yilda kiritganman. 19-yil yangi yilida bayramona tuhfa bo'lgan ekanda. Tuhfa bo'lgan albatta. Soham hindshunoslik va tarjimashunoslik.
shu sohada, demak, hind adabiyoti namoyandasi Premchandning asarlarini tahlili bo'yicha, demak, ilmiy tadqiqot qilganman. Salomlashish nega hindcha bo'lmadi? O'zbekistondamiz chunki. Yo'q, O'zbekistonda baribir endi mana tarjimon, bugun sizning kuningiz bo'lgani uchun endi o'zingiz shug'ullanadigan tilda ham salomlashsangiz, menimcha qiziq bo'ladi menga ham, yurtdoshlarimizga ham. Menda bir taklif bor ruxsatingiz bilan. Siz nafaqat salomlashingiz, balki kelib kelayotgan bayram bilan tabriklashingiz ham mumkin. To'xtang, men ham kameram qo'shib olay Instagram sahifam uchun. Tayyormisizmi? Albatta. Namaste adirni do'stom, apko shikshiki devaski hardik shubkamnay. Rahmat, rahmat. Savolim bor, Nilufar opa, sizda hind tiliga muhabbat qachon uyg'ongan? Balki Bollywood filmlarini tomosha qilganingizdan so'ngdir. Albatta, hamma bizning paytimizda, endi bizning davrimizda shu Bollywood kinolari juda ham mashhur edi. Hindistonni ko'raman deb orzu qilardik, albatta. Bir tomonlama Bollywood kinolari bo'lsa, ikkinchi tomonlama ustozlarimiz albatta. Ustozlarimiz bizga o'sha universitetga kelganimizda birinchi men litseyda arab tilini o'qiganman, keyin koreys tilini ham o'rganganman va koreys filologiyasi bo'yicha ketaman deb o'ylagandim. O'sha paytda, demak, 2001-yillarda, 2000-2001-yillarda tanlov juda ham yuqori bo'lardi. Va qaysi yo'nalishga kamroq talaba topshirsa, o'shanga topshirardik. Keyin koreys filologiyasi o'tib ketarman, bir narsa bo'lar deganman. Shu taqdir taqozosi bilan hindi tili guruhiga qabul qilinganman va hindi tili guruhida bizani ustozimiz Maktuba Murtaza Hajayeva, Zarifa Bekovna degan ustozlarimiz bizga birinchi kursdan ta'lim berishgan. Va bir yil ichida men boshqa tilga o'tish umuman fikridan qaytganman, chunki ustozlarim shunaqangi mehr bilan bizga dars berishganki, bu fikrimdan butunlay qaytib ikkinchi kursda Hindiston madaniyat konsulligi tomonidan grant yutib, Hindistonga Delhi universitetiga yo'llanma olganman. Shunaqangi ustozlarimiz bizani o'qitishganki, ikkinchi kursdanoq shu qo'llanmani, ya'ni grantni qo'lga kiritganman. Ofarin. Qoyil. Shu o'rinda tarjimon deganlarida bir narsa yodimga keldi, kayfiyat uchunda. Bir tilni o'rgansangiz, bitta odamsiz. Ikkita tilni o'rgansangiz, ikkita odamsiz. Uchta tilni o'rgansangiz, uchta odamsiz, chunki uch tilda fikrlaysiz. To'rtta tilni o'rgansangiz, demak, siz tarjimonsiz deyishadi-ku. Demak, tarjimonlik bu oson emas. Uni til, nafaqat tili, balki uni madaniyatini ham ozroq o'rganish kerak, uni ichiga qadar kirib o'rganish kerak, o'rganish talab etadi va bugun siz, men o'ylashimcha, mana hozir ko'pchilik hayajonlanadi. Birdan berilgan, tayyorlanmagan, marhamat salomlashib bir tabriklab qo'ying desa, bilgan taqdirda ham baribir studiyani salobati bosadi. Sizda u narsani ko'rmadim. Oybek aka, menda bir ma'lumot bor. Siz mustaqillikdan ham hayron qolasiz. 2023-yilda Hindiston hukumati tomonidan Hindiston faxri Vishv Hindi Samman xalqaro mukofoti bilan taqdirlanganlar. Bilasizmi? Ko'rsaymasin, ko'rsaymasin. Rahmat. O'zingiz batafsil gapirib bersangiz. Juda ham quvonarli holat bo'lgan 2023-yilda bilmadim o'zbeklarning oyog'i yetganmi Fiji orollarida. Fiji orollarida xalqaro hindi tili konferensiyasi bo'lgan va dunyo bo'ylab 4 yilda bir marta shu konferensiya bo'ladi va barcha hindshunoslar to'planadi bir joyga. Va aynan shu konferensiyada Markaziy Osiyo bo'yicha faqat menga bu mukofot, dunyo bo'yicha albatta Rossiyadan bir nafar, Yaponiyadan bir nafar xorijlik, ya'ni mutaxassislar, hindshunoslar va O'zbekistondan bizni universitet meni nima sazovor bo'lganim albatta ustozlarimizning mehnati natijasi. Bizdan oldin bu mukofotlarni ustozimiz professor Ulfat Muhibova, Ozod Shamatov, Fotih Teshaboyev ustozlarimiz qo'lga kiritishgan va keyingi avlodi sifatida menga taqdim etilganligi albatta bu juda ham quvonarli holat. Ofarin, ofarin. Qoyil. Endi hozir o'ylab turibmanda, ora-sirada qo'shiq ham kuylab turasizmi? Endi baribir ayollar uyda uy ishlari qilayotganda qo'shiq qirg'oyib turishadi-ku. Endi bo'lib turadi shunaqa, lekin bu hayajonga tushmasligingiz deb bergan savolingiz albatta ko'p
katta auditoriyalarda dars o'tamiz. Hozirgi kunda mana 100 nafar, 90 nafar talabalarga tarjima nazariyasidan ma'ruzalar o'qishga to'g'ri keladi. Shuning uchun albatta talabalarni oldida o'zingizni erkin tutganingizdan keyin hayajonlar albatta bosiladi va o'ziz aytganingizdek, bu sohaga kirib kelganimizga 1-2 yil bo'lgani yo'q, 24 yildan beri shu sohaning ichida bo'lganimiz uchun ham balki hayajon bo'lmas. Ha, yo, lekin demoqchi bo'lganim, aynan shu uyda ish qilib, nimadir xirgoya qilganingizda ham hincha kuylasangiz kerak degan fikr keldi-da menda. Hincha kuylab tursa kerak, chunki filmlarni ko'rasiz-ku. Bo'ladi shunaqa. Tayyorlab turasiz, birozdan keyin men sizdan so'rab qolishim mumkin. Hind tilida bo'ladi. Harakat qilib ko'ramiz. Ha, shunga o'zingizni tayyorlab boring. Bizda esa lavha navbat yetib kelyapti. Albatta, 30-31 oktyabr kunlari poytaxtimizda Chegara bilmas hamdo'stlik kasalliklarini tashkillash va davolash bo'yicha Yevrosiyo forumi bo'lib o'tdi. Anjuman immunologiya va inson genomikasi instituti olimlari tomonidan tashkil etilgan ekan. Kuni kecha Fanlar akademiyasida katta tadbir oldidan matbuot anjumani ham o'tkazilgan. Keling, tafsilotlari bilan hozirgi lavhamizda tanishib o'tsak. Marhamat azizlar. Marhamat. Mamlakatimizda aholining reproduktiv salomatligini mustahkamlash hamda onalik va bolalikni muhofaza qilish bo'yicha qator maqsadli milliy dasturlar amalga oshirib kelinmoqda. Bolalarning irsiy va tug'ma kasalliklari bilan tug'ilishining oldini olish maqsadida tashkil etilgan respublika va hududiy skrining markazlari, shuningdek, tug'ruqqa yordam beruvchi va pediatriya muassasalarining moddiy texnik bazasi mustahkamlanmoqda. Shu bilan birga mazkur yo'nalishdagi mavjud muammolar kamchiliklaridan orfan va boshqa irsiy genetik kasalliklarni bolalarda barvaqt aniqlash va davolash, bemorlarni kafolatlangan dori vositalari va tibbiy buyumlar bilan to'liq ta'minlash chora-tadbirlari yanada kuchaytirish lozimligi ko'rsatilmoqda. Bugun immunologiya va inson genomikasi institutida bizning joriy yilda 30-31 oktyabr kuni rejalashtirilganmiz. Birinchi xalqaro orfan kasalliklariga bag'ishlangan xalqaro forumni press konferensiyasi bo'lib o'tdi. Ya'ni bunda biz ommaviy axborot vositalari bilan, qolaversa din vakillari, Sog'liqni saqlash vazirligi xodimlari va boshqa bir qancha tashkilotlar bilan birgalikda, ya'ni bizning Fanlar akademiyasi tizimida va barcha tashkilotlar yig'indisi natijasida kelib chiqadigan orfan kasalliklarining muammolariga bag'ishlangan press konferensiya bo'lib o'tdi. Ya'ni bundan asosiy maqsad hozirgi kundagi eng dolzarb muammolardan biri bo'lgan orfan kasalliklarini o'rganish, buni yangi texnologiyalar yordamida aniqlash yoki aniqlangan orfan kasalliklarni to'g'ri tashxislash va davolash usullarini ishlab chiqishda nafaqat olimlar yoki tibbiyot xodimlari, balki din vakillari o'rtasida, bularni esa aholi o'rtasida tarqatishdagi ommaviy axborot vositalari o'rtasidagi ahamiyati to'g'risida qiziqarli ma'lumotlar va suhbatlar bo'lib o'tdi. Orfan kasalliklarini tashxislash va davolashga qaratilgan katta forumda hozirgi kunda bizda 17 davlatdan ortiq 6000 ko'proq ishtirokchi qatnashi kuzatib turilgan. Ya'ni bunda 200 ga yaqin dokladlar, ya'ni ma'ruzalar bo'ladi. Fanlar akademiyasi immunologiya va inson genomikasi instituti olimlari tomonidan Chegara bilmas hamdo'stlik nomli orfan kasalliklarini tashxislash va davolash bo'yicha forum o'tkazildi. Anjumanda dunyoning nufuzli ilmiy oliygohlari olimlari, shifokorlar hamda ommaviy axborot vositalari xodimlari ishtirok etdi. Azizlar, Assalomu O'zbekiston dasturini O'zbekiston telekanalida jonli efirda tomosha qilyapsiz. Haftaning dushanba kuni 30-sentyabr soat millari esa diyorimizda 07:39 ni ko'rsatmoqda. Barchaga tong xayrli bo'lsin. Suhbatdoshlarimiz Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa san'ati instituti o'qituvchilari hamda shogirdlari Abbosjon akam hamda o'kishining shogirdlari Elbekjon G'afforovlar va bu yerda mana tarjimon filologiya fanlari bo'yicha falsafa doktori ustoz Nilufar opam. Demak, suhbatdoshlarimiz hammalar bilan suhbatlashib bo'ldik. Menimcha, ana endi jonli ijrolarni vaqti keldi. Aloha, nima deysiz? Albatta, biz dasturimiz boshida sizlarga va'da bergan edik. Bugun o'z shukrona kuni nishonlayotgan barcha azizlarimizga, qolaversa, ustozlarimiz uchun tuhfamiz bor deb keling, navbatni jonli ijroga bersak, qaysi qo'shiq ijro etib berasiz? Hozir o'sha Farg'ona vodiysiga mansub bo'lgan o'sha katta ashillalardan qirg'oya qilib beramiz. Bog'aro. Demak, agar tayyor bo'lsangiz, bemalol jonli ijroni sizdan tinglashga biz ham tayyormiz. Azizlar, ekranga yaqinroq kelasiz. Katta ashula birgalikda tinglaymiz. Marhamat. Bog'aro qo'ysang qadam, gulg'uncha qolmadan dur. Qomatingdan sarvlar voyar.
qadinga bandadur lablaring duni pari lali adam shermandadur adam har taraf sayrayla bon sahra usari qo'ysang qadam har taraf sayrayla bon sahra usari qo'ysang qadam so'yay boshga aylab kiram adod bo'lmadi vasping buyuk bog'ishra bulbuldan badam gulzor men o'zim har joyda ko'nglim senda dur. Ofarin. Bu ertalabdan ovoz yurganiga qoyil. Buni qarang, fug'oni falaklardan oldingiz-ku. Marhamat, keling. Bitir. Juda ham go'zalroq. Go'zal, go'zal. Eng muhimi jonli. Marhamat, ustoz. Keling. Hurmat yuzasidan juda go'zal, ajoyib bo'ldi. Men o'ylaymanki, siz qiyinchilik tug'dirmadi. Lekin baribir qiynaydi. Endi ovozimiz haligi ishlaganini sababi mana xalqimizda yaxshi kunlar bor. Ertalab nahar go'shlar endi o'rgangan ovozlarimiz shunaqa. Yaxshi. Rahmat sizlarga bugungi tashrifingiz uchun. Rahmat. Nafaqat bizga, balki tomoshabinlarimizga juda ham o'rnakli suhbat bo'ldi deb o'ylayman. O'rnak bo'ladigan sababi inson qaysi sohada bo'lishdan qat'iy nazar o'z ishini yaxshi ko'rsa, o'z aytaylik vijdoniga, o'zini bilimlariga va mehnatiga sodiq bo'lib qolsa, albatta uni mevasini totiydi va mana shunday qilib studiyamizga taklif qilganimizdan benihoya xursand bo'lib suhbatlashib o'tirganimizdan xursandmiz azizlar. Xo'p, ana endi suhbatni men Nilufar opaga burmoqchiman. Nilufar opa, endi tarjimon sifatida mana faoliyat yuritayotganingizga qancha bo'ldi? O'qituvchi sifatida 24 yil ilm sohasida ekanligingizda, tarjimonlik. Menimcha, tarjimonlik bilan ham shug'ullanasiz, aynan hind delegatsiyalari kelganda. To'g'ri. Endi har bir inson til o'rganar ekan, albatta tarjimaga qo'l uradi. Ilk tarjimalarim shu 2003-yilda, 2004-yilda Hindistonda katta bir tender bo'lgan va Tata kompaniyasi O'zbekiston va Hindiston o'rtasidagi o'sha suhbatni telekom bo'lgan, unda telefon orqali majlis bo'lgan. O'shanda tarjima qilishga chaqirishgan. Ilk tarjimalar shu o'shandan boshlangan, keyinchalik endi albatta turli xil ko'rgazmalar, turli xil tadbirlar, rasmiy davralarda yozma tarjima sohasida albatta shu 2000 shu Hindistonga borgan ekanman. Ehtiyoj nuqtai nazardan, chunki o'zbek tilini Hindistonda hamma ham bilavermaydi. Hozirgi kunda esa Hindistonning 3 ta universitetida o'zbek til markazlari bor va o'zbek tili o'rganib kelishyapti. Bu juda ham quvonarli albatta. Va tarjimonlarni ular ham tayyorlashyapti. Shunaqa. Nilufar opa, hozir sizni tomosha qilib turgan yosh qizaloqlarimiz bordir, yigitlarimiz bordir. Aynan men ham tarjimon bo'laman, mana shunday natijalarga erishaman deb ularga nima maslahat bergan bo'lardingiz? Maslahatim, albatta har bir til o'rganuvchiga maslahatim,
Birinchi o'rinda tarjimonga qo'yiladigan talab ona tilini mukammal bilish. Ona tilini mukammal bilarkan har bir o'quvchi xorijiy tilni yaxshi o'rganadi va oson o'rganadi. Shu nuqtai nazardan birinchi talab ona tilini mukammal o'rganish, keyin esa xorijiy tillarga qiziqishni davom ettirish mumkin. Bir til o'rganish ko'nikmasiga ega bo'lgandan keyin qolgan tillarni o'rganishga ham qiyinchilik tug'dirmaydi. Shuning uchun tarjimon bo'lar ekan, nafaqat bir til, balki bir necha tillarni bilish, yaqin tillarni, o'sha davlatga tegishli bo'lgan bir qancha tillarni o'rganishni tavsiya etgan bo'lardi. Rahmat. Xo'p, ana endi men boya yuqorida so'ragan endi hind tilida qiziqda, masalan, menga o'zingiz eng maza qilib har gal ko'rsangiz yangidan ko'radigan hind filmi bormi? Bor. Nomi nima? O'g'illanmagan kelin, hind tilida Dilvale Dulhaniya Le Jayenge nomlanadi. Qoyil. Aynan qarang, men ham shu filmni juda yaxshi ko'raman. Ichidagi qaysi bir soundtrackni aytib, xirgoy qilib bersangiz bo'ldi, men hind tilini jarangiga qiziqyapman-da. Yo, ikkalamiz birga aytamiz, keling sizga yordam beraman. Zarrasa jumlume. Arnarinarina. Aman marshal. So'zlari qanaqa edi? Zarrasa jumlume, arnarinarina. Zarrasa jumlume, arnarinarina. Rahmat, rahmat. Ayo, qoyil. Har gal ko'rganda insonda boshqacha taassurot. Mana akalar siz ko'rgansiz ushbu filmni. Menda shunaqa bo'lardi-da, Shohruxxonga o'xshash, hamma bolalikda bo'lsa kerak va o'shanaqa choladigan cholg'u asbobini topaman deb rosa qidirganman, lekin topa olmaganman-da. Xo'p, suhbatimizni mana shu joyida yuqorida tabriklarni azizlar bizga yo'llang, biz o'z egalariga yetkazamiz degan taklifni aytgandik mana yurtdoshlarimizdan. Tabriklarimiz kelgan. Assalomu alaykum ko'rsatuv ijodkorlari. Ko'rsatuv juda ham zo'r bo'lyapti. Ijodiy muvaffaqiyatlar tilaymiz. Aloxon, go'zalsiz deb yozibdilar. Rahmat, sog' bo'ling. Va mamnuniyat bilan biz bugun Samarqand viloyati Tayloq tumani 52-chi umumta'lim maktabi Ma'naviyat va ma'rifat o'quv ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari Xolmatov G'ayratjonni 52-chi umumta'lim maktab jamoasi kecha o'tgan bo'lsa-da tug'ilgan kuni bilan chin qalbdan tabriklaymiz. Oilaviy tinchlik, xotirjamlik, sihat, salomatlik, kasbiy muvaffaqiyatlar tilaymiz deb 52-chi umumta'lim maktabi jamoasi chin yurakdan G'ayrat aka sizni tabriklaydi. Biz ham tabriklaymiz oilangiz baxtiga, hamkasblar baxtiga, shogirdlar baxtiga doimo sog'-salomat bo'ling va yaqinlashib kelayotgan 1-oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kuni bilan barcha ustoz va murabbiylarni chin ko'nglimizdan tabriklaymiz. Bizni studiyamizda o'tirgan ustozlarni ham, Abbos aka, sizni, Nilufar opa, sizni yana bir bora ertangi 1-oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kuni bilan chin dildan tabriklaymiz. Bayramingiz muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat. Endi esa navbat ruxsatingiz bilan qo'shiq qilib bersak, keling birgalikda tinglasak. Nimani ijro etib berasiz? Hozir Muqimiy g'azali bilan shu Shuhuy parivashga ashulasini ijro qilib beraman. Demak, tinglaymiz. Marhamat. Birgalikda tinglaymiz. Rahmat. Azizlar, demak ekranga yaqinroq kelasiz. Marhamat, bemalol raqsga tushish ham imkoniyati bo'ladi azizlarimizda. Albatta, albatta. Barchani taklif etamiz. Marhamat. Xo'p bo'ladi. Shuhi pari vashka girib tamom
Marhamat. Juda go'zal bo'ldi. Azizlar, mana shu yaqin bir soat ichida o'ylaymizki, go'zal suhbatlarni, jonli ijrolarni, mana bunaqangi ko'taringki kayfiyat bag'ishlovchi qo'shiqlarni tinglab hammamiz maza qildik. Albatta, sizlarga kattakon rahmat. Fursatdan foydalanib siz ham o'z tilaklaringizni, izhorlaringizni aytishingiz mumkin. Marhamat, sizdan boshlaymiz. Shu fursatdan foydalanib juda ham ko'p joylarda ilm olganmiz va shu bilan birga Oybek nomidagi 115 o'rta maktabda ilk ta'limni olganman. Ustozlarim barchasiga, xususan Asadullay va Rano opaga ko'rib turgan bo'lsalar, tabriklayman ularni va rahmatimni aytaman. Respublika nafis san'at litseyi barcha ustozlariga, xususan ustozimiz Miyasar To'xtaboyeva, Sharqshunoslik universiteti barcha jamoasiga, ustozlarimizga alohida minnatdorchilik bildiraman va ularga rahmat aytaman. Bayram bilan tabriklayman, xususan ilmiy rahbarim Usmon va Shoir Rustamnaga alohida o'zimni tashakkurimni aytaman va ularni ustozlar bayram bilan tabriklayman. Shu o'rinda yana bitta narsani aytib o'tishim kerak. Bu pog'onalarga chiqqunimga qadar onam, ya'ni asosiy ustozim, buvim rahmatli ustozim, ularni ham ya'ni bizga ta'lim berganligi va yo'naltirganligi uchun ularni ham bayram bilan tabriklayman. Sog'-salomat bo'lishsin. Rahmat. Rahmat. Abbos aka, shu fursatdan foydalanib barcha ustozlarimizga bayramlar muborak bo'lsin. Men ham birinchi o'rinda onajonim tabriklayman. Onajonim o'sha Farg'ona viloyati Uchko'prik tumanida 27-chi umumta'lim maktabda o'qituvchi. Shu 27-chi umumta'lim maktabdagi barcha ustozlarimiz umrlari uzoq bo'lsin, doimo sog'-salomat bo'lishsin. Mana bu Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa maqom san'at institutidagi ustozlarimiz barchalarini tabriklayman. Shu yoshlarimizga ta'lim berib charchashmasin. Hammamiz xonadonimiz yaxshi kunlar, to'ylar bo'lsin. Sog'-salomat bo'linglar. Birinchi oktyabr ustozim Robila kuni bilan barcha ustozlarimizni, qolaversa shu 27-chi umumta'lim maktabdagi o'qituvchilarimni, Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa san'ati institutida mutaxassislik fanidan dars berayotgan ustozim Abbosjon G'afforov, ansambl fanidan dars beruvchi ustozimiz Mumurjon Sadiriddinovlarni bayram bilan tabriklayman. Hamisha sog'-salomat bo'lsin. Rahmat. Biz ham fursatdan foydalanib barcha ustozlarimizni, shaxsan men ham o'z ota-onamni va meni nafaqat hayot yo'lini balki ilm yo'lida ham yo'lboshchilik qilayotgan ustozlarim chin dilimdan muborakbod aytmoqchiman. Men ham onajonimni chin yurakdan ertangi bayram bilan tabriklayman. U kishi ham o'qituvchi. Azizlar, mana shu lahzalarda sizlar bilan xayrlashamiz va dasturimizni ertaga bayramona sonini o'tkazib yubormang deymiz. Buguncha esa xayrlashamiz. O'zingiz va yaqinlaringizni ehtiyot qiling. Ko'rsatuvimizni 15:00 da takroran ko'rish imkoniyati sizda mavjud. Xayr, salomat bo'ling. Katta rahmat.